Bu bola o'zi bilan Buxoroning yarim ilmini Marg'ilonga olib ketdi deya ta'rif olgan zot, o'rni kelganda talabalik vaqtlarida yo'qchilikdan tashlab yuborilgan savzu po'choqlarini ham yegan kunlari bo'lgan edi. Anglaganingizdek, bugungi suhbatni Marg'ilon allomalaridan Mirhalil domla Buxoriy rahmatullohi alayhining talabalik vaqtlarida bo'lgan bir ajoyib voqeani aytib berishni maqsadga muvofiq deb topdik. Mirhalil domla Buxoriy ilm tahsilini yoshliklaridan boshlagan edilar, keyinchalik Buxoroga kelib ta'limni davom ettirganlar. Domla talabalik vaqtlarida yoq fazilat va karomat sohibi bo'lgan edilar. Qish kunlarining birida tunning oxirgi qismida tahorat olishlik uchun hamda ustozga tahoratga suv tayyorlashlik navbati aynan ustozga kelganligi uchun tashqariga chiqadilar. Sovuqning qattiqligidan suvlar muzlagan hamda madrasaning hovuzi ham muzlab qolgan edi. Domla nima qilishlarini bilmasdan ustozga suv tutish kerak, tahorat qilishlari kerak. Qanday holatga tushganlarki, hovuzning oldiga kelib Alloh taologa yig'lab duo qilib, Alloh taologa iltijo qilib ancha duolar qilganlar. Ya'ni duo qilgan bo'lsalar kerak-da, Alloh taolo men tahoratga suv topishim kerak, hozir ustoz chiqadilar, vazifa menga kelgan deb ojizliklarini aytib duo qilib turgan paytlarida ne vaqtki muzlagan hovuzning bir chetidan bitta obdasta sig'aydigan joy loppatib ochilib qolgan ekan. Domla Alloh taologa shukrlar aytib aynan ona shu yerdan suv olib, darrov tahoratga suv hozirladilar. Bu voqeaga madrasani yuqorisidan turib guvoh bo'lib turgan ustozlari hayratga tushib, domlani huzurlariga chaqirdilar. Domla shoshib ustozni oldilariga keldilar. Ustoz shunga atrofga bir nazar tashlab, sovuqning zarbidan muzlamagan hech narsa qolmabdi, hatto hovuzimiz ham, ammo sizda yangi iliq suv, buning sababi nima deb so'ragan ekan. Domla yerga qarab, quchoqlab tortib, doru aytilmasagan dedi. Doru aytilmasagan. Najolat tortib tursalar, hay hay hay, shunday deng. Duo qilsam muzlagan hovuz ham yorilib suv olishi mumkin deng deb ta'riflab turib aytgan ekanlarki, unday bo'lsa qo'lingizni oching duoga deb qiblaga qarab, hay hay hay, unday bo'lsa sizning ishingiz bitibdi, bu yerda siz o'rganadigan ilm qolmabdi, bemalol Marg'ilonga borib tahsilni ilm berishini davom ettiring deb amin Allohu akbar deb duo qilgan ekanlar. Qarang, bunday fazilat va karomat hamda ilm yo'lidagi chekayotgan riyozatlari hatto Buxoro amiriga ham yetib borib, domlani huzurlariga chaqirib Buxoroda qolishliklarini taklif etadilar. Ammo domla uzr aytib Marg'ilonga qaytishlari kerakligini, vatanni sog'inganliklarini aytadilar. Allomani ilmga, bilimga harisliklari, talabalik vaqtlarida ilm olishlik uchun ancha riyozatlar chekkanliklari va bunga ham sabr qilib Alloh taoloning rizosini izlaganliklari xalq orasida ana shuning uchun Buxoriy domla, Buxor domla nomi bilan mashhur bo'lganlar. Aynan Buxoroda ko'plab ilm olganliklari, ko'p vaqt turganliklari ham sabab bo'lgan bo'lsa ajab emas. Marg'ilon allomalari ruknosidagi ikkinchi kitobda quyidagi voqealar keltiriladi. Muallif domlamiz Marg'ilon ulug'laridan, ilm ustunlaridan bo'lib turgan ustoz rahmatulloh domlamizni Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Mirhalil domla Buxoriy rahmatulloh alayhi hamda muallif hazratlaridan ham Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.